Xalq deputatlari Shayxontohur tuman kengashining navbatdagi sessiyasi bo'lib o'tdi. Tadbir davlatimiz rahbarining Oliy Majlisga murojaatnomasining mazmun mohiyatini targ'ib etish hamda unda belgilab berilgan ustuvor vazifalardan kelib chiqqan holda hududiy dasturlarni tayyorlash masalalariga bag'ishlandi. Sessiya kun tartibidan o'rin olgan masalalar bo'yicha o'tgan yilgi sarhisob va joriy yilgi rejalar tahlili havola etildi. Jumladan, xalq ta'limi tizimida qator chora-tadbirlar amalga oshirilishi belgilangan bo'lib, joriy yilda bu ishlar salmog'i o'tgan yilga qaraganda yanada yaxshiroq bo'lishi aytib o'tildi. 21 yilda tumandagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari tasarrufidagi 11 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlariga joriy ta'mirlash uchun 2 milliard 510 million so'm mahalliy budjetdan ajratilishi rejalashtirilgan. Maktablar hududida 5 ta nodavlat bog'cha tashkil etilib, xususiy sektor ulushi 46% ga yetkaziladi. Maktablar hududidan deyishimizning asosiy sababi Shayxontohur tumanida yer masalasi juda muhim. Bizning tumanimizda yer yo'q hisobida. Yo, faqatgina sinus qilib yer ochishimiz kerak. Maktabgacha ta'lim yoki xalq ta'limi obyektlarini qurish yoki sog'liqni saqlash obyektlariga. Shuning uchun biz maktablarni hududlarida juda katta maydonlar borligi uchun bu yerda maktabgacha ta'lim muassasalarini rejalashtiryapmiz. Shuningdek, kommunal sohada bajarilgan ishlar bo'yicha ham ma'lumot berildi. Birgina joriy yilda aholi tomonidan ko'plab noroziliklarga sabab bo'layotgan gaz bosimi pastligi bo'yicha ham o'rganish ishlari olib borilib, joriy yilda ushbu muammoni bartaraf etish choralari belgilangan. Gaz ta'minotini yaxshilash maqsadida 4,5 kilometrlik katta halqa yo'lidan bizni Oqlov mahallasiga 3-chi qozonxonaga 3-chi truba tortib olib kelinyapti. O'zi 2 ta trubamiz bor, 600 talik. Endi bu 3-chi truba bo'lyapti. Bu ham 1-chi chorakda gazchilarimiz ishga tushirishi va'da berishgan. Xudo xolisa 21 yil 1-chi chorakda ishga tushiramiz. Aholi orasida mavjud muammolarni bartaraf etishda har bir soha va yo'nalishlar kesimida turli to'siqlarni yengib o'tishda deputatlarning rolini oshirish va ularning faolligini kuchaytirish masalalari dolzarbligi ta'kidlanib, mahalliy deputatlardan yanada faolroq bo'lish lozimligi uqtirildi. Deputat sifatida bizga qo'yilayotgan talab, maxsus qo'yilayotgan talab, prezident tomonidan qo'yilayotgan talab, shu deputatlar mana shu murojaat nomada belgilangan vazifalarni davlat dasturi doirasida yaratib bergandan keyin nazoratini olish kerak, bilish kerak deyapti. Shayxontohurga nima masala kiritilyapti? Dasturga nima kiritilyapti? U siz dasturga taklif bersangiz oladi-da, bo'lmasa taklifingiz qayerdan biladi? U 284 ta kengash bor. Shuning uchun deputatlarni jonlantiring, deputatlarni o'g'ating deganiga sabab endi sizlar har holda sizlarning mavqeingiz, obro'ingiz boshqa nimalarga nisbatan shakllanyapti, kuchayapti. Bizning deputatimiz Ergashev Husnidan aka salkam 2 milliardga 1 milliard 911 millionga mana 11 ta liftni almashtirib beryapti. Mana Abdumajid aka Toshkent shahrining byudjet komissiya raisi bu ham mana sizlarga salkam 2 milliardga pul ajratib beryapti. Undan tashqari yana bitta deputatimiz 2 milliard pul ajratib beryapti. Boshqa 3 ta deputatimiz bor. Mana sizlar birga saylangan joyingizdan o'zlaringizni shahar deputatlaringizni mahkam ishlab, mana tumanimga, mana hududimga shu kerak desangizlar, albatta buni birgalikda hal qilamiz. Hech qanaqa muammo yo'q. Sessiya davomida kun tartibidan o'rin olgan boshqa masalalar bo'yicha ham fikr-mulohazalar o'rtaga tashlanib, hududlarni rivojlantirish jarayonlarida aniq manzilli dasturlar bo'yicha harakat qilish lozimligi belgilandi. G'ayrat Qurbonov, Asror Ibrohimov, Yoshlar.